Diqqat, O'zbekiston bozorlarida pomidor, bodring va guruch narxi qimmatlashdi. Go'sht narxi esa arzonladi. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, O'zbekiston dehqon bozorlarida oziq-ovqat mahsulotlarining minimal maksimal narxlari e'lon qilindi. 2024-yil 7-avgust holatiga ko'ra yangi Qo'yliq dehqon bozori savdo majmuasi hamda eski Juva Chorsu dehqon bozoridagi ulgurji haftalik ma'lumot bilan tanishing. Unga ko'ra 1 kg mol go'shti 60 ming so'mdan 70 ming so'mgacha, 1 kg qo'y go'shti 65 ming so'mdan 70 ming so'mgacha, 1 kg guruch 18 ming so'mdan 28 ming so'mgacha, 1 kg pomidor 2 ming so'mdan 13 ming so'mgacha, 1 kg bodring 1000 so'mdan 5500 so'mgacha, 1 kg kartoshka 2000 so'mdan 4000 so'mgacha, 1 kg piyoz 900 so'mdan 2300 so'mgacha belgilandi.